Muborak Qurbon hayiti ona diyorimizga fayzu farah bilan kirib keldi. Yaratganga beadad shukrlar bo'lsin ki, mamlakatimizdagi tinchlik va xotirjamlik bois xonadonlarimiz qut baraka bilan, muborak masjidlarimiz esa nur bilan fayziyob. İman bilan o'tgan ota bobolarimizni orzu qilib kutgan kunlari mana bugungi kunda mana shu tinchlik xotirjamlik ne'mati. Alloh subhanahu va taolo bu tinchlik xotirjamlik ne'matini siz biz hayot bandalariga ato etib turibdimi? Bu ne'matlarni shukronasini qilishligimiz kerak. Ertangi kun uchun umid bilan yashashligimiz va kelajak uchun ishonch bilan yashashligimiz siz biz mo'min musulmonlarning burchi vazifalarimiz ekanligini hech qachon yodimizdan chiqarmasligimiz kerak. Yurtboshimizning bir so'zlari bor. Kecha kim edik-u, bugun kim bo'ldik? Haqiqatda har bir mo'min musulmonlarimiz mana shuni o'zlarini ney-ney tahqirlarni, ney-ney kulfatlarni, qabohatga to'la suronli yillarni ko'rgan go'zal diyorimiz Allohning marhamati bilan yana yorug' kunlarga yetdi. Azizlar, yurtimiz istiqlolga erishilgandan keyin ilk yillardanoq davlatimiz tomonidan har yili yurtboshimizni qarorlari chiqadi. Inchunu bu yilgi Eid Qurbon hayitiga ham yurtboshimizni qarorlari chiqib, ommaviy axborot vositalarida, matbuotlarda keng ko'lamda yoritib berildi. Hammalarimiz mana shu kunni muborakbod qilishlik uchun zimmalarimizdagi vojib bo'lgan ibodatni ado qilishlik maqsadida qurbon hayitini ado qilish maqsadida mana shu o'zini bayti jamiyada jam bo'lib turibmiz. Bir necha yildirki, mustaqil O'zbekistonimizda diniy bayramlarimiz o'zgacha zavq shavq va ulug' muhabbat bilan nishonlanayotdi. Farishtalar nafasi tutgan ko'ngillardagi shukronalik hissi va ona yurtga bo'lgan cheksiz muhabbat tuyg'usi bizning qalblarimizni sharqliklar merosiga xos bo'lgan hassos hikmatlarga to'ldirayotir. Poytaxtimizdagi Imom Buxoriy jome masjidida ham muborak Qurbon hayiti bayrami go'zal va ulug'vor tarzda kechdi. Diyorimizda 130 dan oshiq millat va illatlar yashaydi. Alhamdulillah mana shu yurtimizdagi yurtdoshlarimiz bilan dinlar aro,
milletler ara, dini bağrı kenglikte hayat geçirip geliyapmız. Allah subhanahu ve ta'ala mana shunday bir-birlarimizga bo'lgan mehr muhabbatni ziyoda aylasin. Masjidga kelgan yurtdoshlarimiz yurt tinchligining naqadar ulug' ne'mat ekanligini, el farzandining eng asl baxti va xotirjamligi vatan ozodligi va tinchligi bilan to'kis bo'lishini his etdilar. Parvardigora jannat makon yurtimizni tinchligini, istiqlolini abadiy qilgin. Xalqimizni bir-birlariga bo'lgan mehr muhabbatlarni ziyodaylab, millatlar aro, dinlar aro, dini bag'ri kenglikda hayot kechira boruvlarimizni o'zing nasib etding. Ilohim, yurtimiz obodligi barqaror bo'lsin. Mo'ysafid otalarimiz, tabarruk onaxonlarimiz bot-bot takrorlayotgan ezgu duolar mustajob bo'lsin. Ona diyorimizni samoviy va orozi balolardan, kulfatlardan, yomonlarning makr va hiylalaridan, buzg'unchilarning manfurona tajovuzlaridan ulug' yaratuvchining o'zi asrasin. Muborak Qurbon hayiti barchamizga qutlug' bo'lsin.